Assalomu alaykum. Bugun sizlarga juda ham mazali chiqadigan shokoladli pirojniklar tayyorlaymiz. Yumshoqqina chiqadi, sizlarga yoqadi degan umiddaman. Ekranda retsept mana chiqib turibdi. Buning uchun bizga mana 400 g shokolad, shokoladga 4 ta katta qoshiqda suv qo'yib, vodinoy banya qilib eritib olamiz. Erigunicha tuxumni chaqib, 4 dona tuxum ketadi. 200 g shakar solib yaxshilab mikserda aralashtirib olamiz. Aralashmamiz krem holiga kelganda, yaxshilab ko'pirib bo'lganda chetga olib idishimizni erib bo'lgan shokoladimizga 90 g sливочный масло eritilgan qo'shib, yaxshilab aralashtiramiz. Aralashmamizni endi birinchi suyuqligimizga qo'shamiz. Yaxshilab aralashtiramiz. Tagiga cho'kib qolgan shokoladlarni ham qoldirmasdan aralashtiramiz. Aralashtirib mana bo'lganimizdan keyin un solamiz. 150 g un va bitta pachkada razlixlitel ketadi. Va qolgan unni qo'shib maydalangan orex, yong'oq solamiz. 160 g yong'oq ketadi. Mana xamir tayyor bo'ldi. Endi qolipimizga solamiz. Qolipimizga massamizni solib, bir xil qilib yoyib chiqamiz va 170 gradusda 20 minut duxovkada pishirib olamiz. Meni duxovkam elektrikski, duxovkaga ham bog'liq. Pishib chiqmasa, yana ham uzoq ushab turish kerak. Pishib chiqqandan keyin bir xil qilib kesib olamiz. Tam yumshoq chiqadi. Agar men tepasiga shokolad surkayman hozir. Agar shokoladni surkaganlar kelmasa, o'zini ham yesa bo'lardi. Juda ham shirin. Men chiroyli qilib bezak berib chiqaman. Mana shokoladni eritilgan shokolad surkaganimizdan keyin tepasiga yong'oq qo'yib, yana ham chiroyli qilib chiqamiz. Sizlarga pirojniyim yoqdi degan umiddaman. E'tiboringiz uchun rahmat. Xayr, sog' bo'linglar.